Assalomu alaykum. Dasturlarimiz davom etadi. Zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari beqiyos qulaylik va imkoniyatlar yaratish bilan birga ko'plab xavf-xatarlarni paydo qilayotganligi hech kimga sir emas. So'nggi paytlarda kiber jinoyatlar, ulardan himoyalanish masalasida fikrlar ko'p tilga olinyapti. Kiber xavfsizlikni ta'minlash yuzasidan hukmnomaza qilish idoralariga ham katta mas'uliyat yuklanyapti. Ushbu yo'nalishda qonunchilikni takomillashtirish masalasi ham kun tartibida turibdi. Mazkur mavzuda bugungi ko'rsatuvimiz shu mavzuga bag'ishlanadi. Ishtirokchilarni tanishtirib o'taman. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamentining kiber xavfsizlik markazi xodimlari Sarvarbek Hakimov, shuningdek Azizbek Ergashev hamda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Begzat Tilaxo'jayev va ushbu boshqarmaning bosh mutaxassisi Shohruxbek Muhammad Qulovni taklif qilganmiz. Xush kelibsizlar muhtaram ishtirokchilar. Kiber jinoyatlar haqida mana juda ko'p fikrlar, ma'lumotlar berilyapti, ammo axborot vositalarida ushbu jinoyatlarga qarshi kurashish masalasi ham kun tartibida turibdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturida alohida 4-chi ilovasining 30-chi bandida ham ushbu jinoyatlarga qarshi kurashish, jamiyatda kiber madaniyatni yuksaltirish bilan bog'liq vazifalar yuklatilgan. Dastavval mana shu kiber jinoyatlar haqida bizni ko'rib turgan teletomoshabinga ma'lumot berib o'tsak, bu jinoyatlar qanday jinoyatlar? Qanday shakl shamoilda masalan sodir etilyapti hozirgi kunda? Kimlar aldanyapti? Nimalardan ogoh bo'lish kerak fuqarolar? Marhamat. Alo, assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum Farhodjon aka. Mana yuqorida to'g'ri ta'kidladingiz, muhtaram yurtdoshimizning 2024-yilning 21 fevral kunidagi PF37 sonli farmonlarining bilan tasdiqlangan o'sha O'zbekiston 2030 strategiyasi yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirish oid davlat dasturida belgilangan vazifalardan kelib chiqib, shuningdek 2024-yilning 3-iyun kunidagi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 182 sonli farmoyishlar va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarma boshlig'ining farmoyishlariga ijrosini ta'minlash maqsadida aynan respublika, jumladan poytaxt hududida ham aynan kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi amalga oshirildi, ya'ni joriy yilning 1-iyul kunidan 30-iyul kuniga qadar ushbu tadbirlarimiz kompleks targ'ibot tashviqot tadbirlarimiz amalga oshirildi. Ushbu bu kabi tadbirlar aynan ushbu turdagi sohadagi jinoyatlarni oldini olish bilan bog'liq. Shuningdek, dolzarb mavzulardan biri bo'lgan hozirgi kunda o'sha aholimizning kiber madaniyati yoki kiber gigiyenasini oshirishga qaratilgan aynan shu turdagi jinoyatlardan jabrdida bo'lib qolishlarini holatlarini oldini olish maqsadida va zarur tavsiyalar malakali mutaxassislarimiz tomonidan aynan har bir tadbirlarda amalga oshirilgan tadbirlarda keng tushuntirishlar amalga oshirildi. Aynan bu tadbirimiz o'ziga xos jihati shundaki, aynan o'sha barcha ya'ni aholi o'rtasida turli qatlamlar orasida o'sha tumanlar hokimliklarini va mutasaddi vazirlik idoralarining mutaxassislarini jalb qilgan holda kompleks tadbir o'tkazilib, aynan bu mahallabay, xonadonbay va fuqarobay tamoyili asosida o'tkazildi. Bu ham o'sha ko'rishimiz mumkinki, ushbu tadbirlarda poytaxt misolida oladigan bo'lsak, qariyb 1.5 millionga yaqin aholini qamrab olindi turli soha vakillari va ushbu tadbirlarda o'sha turli bugungi kundagi zamonaviy tahdidlar, aynan axborot texnologiyalaridan foydalanib sodir etilgan o'sha firibgarlik, o'g'irlik holatlari va boshqa shu turdagi jinoyatchilik bilan bog'liq masalalar muhokama qilindi, ochiq muloqotlar o'tkazildi va seminar treninglar amalga oshirildi. Hozir muhtaram ishtirokchilar, mana kiber xavfsizlik, kiber jinoyatlar haqida so'z yuritayapmiz. Bunday jinoyatlarni sodir etilishi yangicha bir qiyofada, yangicha bir shakl shamoilda namoyon bo'lyapti. Shu kecha kunduzda ham sodir etilyapti. Bu hech kimga sir emas. Buni sababi nimada? Marhamat. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda fuqarolar orasida kiber madaniyat fuqarolar bilan suhbatlashganimizda bevosita 80% fuqarolarimiz aynan kiber madaniyatni oddiy bir qoidalariga ham unchalik amal qilmasligi ma'lum bo'ldi. Shu sababli aynan kiber madaniyat oyligida innovatsion 23 xil turdagi tanlovlar e'lon qilib, 23 xil ko'rinishdagi tanlovlar asosida fuqarolar bilan bevosita muloqotlar o'tkazdik va suhbatlarga tushdik va shu suhbatlar jarayonida aynan 95% holatlarda aynan inson xatosi tufayli bevosita jinoyat, kiber jinoyat qurboni bo'lib qolish holatlari aniqlandi. So'nggi tendensiyalar bu xatolar nimalardan iborat bo'lyapti? Bu xatolar asosan kiber jinoyatlarni tahlil qilganimizda 75% aynan moliyaviy turdagi jinoyatlar ko'rinishida sodir bo'lyapti, ya'ni aynan bank kartasi bilan bog'liq
holatlarda fuqarolarning pul mablag'larini talon-toroj qilish holatlari kuzatilyapti. Ya'ni ushbu bank kartasi bilan bog'liq jinoyatlarni talon-toroj qilish holatlarini ham tahlil qilganimizda, birinchisi zararli havolalar, yuborilgan zararli havolalar orqali pul mablag'larini talon-toroj qilish holatlari aynan bir 40% holatlarda kuzatilyapti. Ikkinchi bir turi bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar yoki internet orqali turli xil aldovlar orqali pul mablag'larini fuqarolarimiz o'tkazib berish holatlari kuzatilyapti. Keyingi 17% holatlarda turli bir telefon qo'ng'iroqlari orqali bankdamiz yoki bir xavfsizlik tizimidamiz deb turib telefon qilish orqali bank karta himoya raqamlarini qo'lga kiritish orqali sodir qilinyapti. Bezod aka, mana Toshkent shahrida ham kam emas bunday jinoyatlarni sodir etilishi. Bevosita buni o'zimiz ham shu telefondan, mobil aloqadan foydalanish sifatida o'sha Telegramda ba'zida ko'rib qolamiz. Guruhlarda masalan havolalar kelib qoladi. Hozir havolalar haqida gapirayapsiz-da, qayerdan kelib qolganini hech kim bilmaydi. Ba'zida aytadi, buni ochmang deydi. Ochadigan bo'lsangiz ertaga kiber xavfsizlik, kiber jinoyat sodir etiladi. Plastingizda pulingizni yechib oladi yo boshqa bir zarar yetkazish mumkin degan bir izohlar ham ba'zi shu Telegramdagi o'sha guruhdagi ba'zi tanishlarimiz yozib ham qoladida, bunga umuman aloqasi yo'q deydi, bun deydi. Shunaqa. Bu sababi nimada? Qayerdan kelib chiqyapti bu havolalar? Qanday kelib tushyapti masalan? Bu orqali qanday ular jinoyatni sodir etadi? Mana shu firibgarlar deymizmi? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Bu kiber jinoyatchilarning eng quroli hisoblanadi bu narsa. Bu aynan bu havolani fuqarolarimizga yuborish orqali bular fuqarolarimizning shaxsiy doir ma'lumotlarini olish birinchi maqsadi. Hamda bank sirini tashkil etuvchi ma'lumotlarni olish. Hozir ishimga anaqa emas, hamma telefonda o'zini shaxsiy doir ma'lumotlarini saqlaydi, bank sir ma'lumotlarini saqlaydi. Bu havola esa o'sha telefoningizdagi bo'lgan ma'lumotlarni o'g'irlash, ya'ni o'sha firibgar qo'liga kiritish orqali. Firibgar o'sha narsani qo'liga kiritgandan so'ng, o'sha ma'lumotlaringiz orqali sizga tegishli bo'lgan o'sha yoki fuqarolarga tegishli bo'lgan mablag'larni olib chiqib ketish imkoniyatini yaratadi. Bu ya'ni bu ma'lumot to'playdi bu havola orqali. Ya'ni jinoyat sodir etish usulining bir turi hisoblanadi. Bunaqa havolalarimizda o'zi mana yil boshidan o'rganish davomida 200 dan ortiq turini ko'rdik. Ya'ni biz ma'lum bir zararli havolaniga qarshi kurashsak, ular ertasi kuni uni yangicha turini ham tashkil qilishyapti. Ya'ni mana shunday ketma-ketlikda ketyapti. Endi bu yerda ushbu turdagi jinoyatni oldini olishi bitta anaqasi bor, yo'li bor, faqatgina ushbu havolaga kirib o'sha telefonga yuklamaslik. Eng birinchi anaqamiz, havolani ochmaslik kerak. Havolani ochma, o'zi havola ochganingizda o'sha telefoningizga o'sha yuklanadi bu. Ya'ni bu zararli havola yuklanadi. Bu zararli havola yuklangandan keyin telefoningizni, kontaktlaringizni, fotolaringizni hamda o'sha mobil ilovada mavjud ilovalaringizga do'st bo'ladi, ya'ni foydalanish imkoniyatini yaratadi. O'shaning uchun fuqarolarimizga shu joyda aytib ketmoqchi edim. Zararli havola sizga notanish bo'lgan o'sha fayllar keladigan bo'lsa ochmasligingizni tavsiya etardim. Ochishdan oldin buni o'zi internetga kirib tarif chiqishi mumkin. Har bitta faylni o'zi masalan qanaqa kommentariyalar beradi. Masalan bular firibgarlar yoki bu zararli havola deb o'zi fuqarolar yoki kommentariya qoldi. O'shani tekshirishi aytib qolaman. Sizlar huquqni muhofaza qilish idoralari bilan ishlash tizimda ishlash bilan birgalikda IT sohasida mutaxassislarsizlar. Mana hozir havolalar haqida so'z yuritayapmiz. Bu havolalar qayerdan va qanday tashlanadi o'zi? Bir manbalar aniqlanadi. Tashlanishi mana birgina misol, mana bitta fuqaro bilmasdan buni yuklab olgandan keyin kontaktlariga do'st bo'ladi. Ya'ni firibgarda o'sha jabrlangan fuqaroni kontaktlari, ya'ni o'sha yaqin qarindoshlarini telefon raqamlarini, ya'ni boshqa yoki pochta ma'lumotlarini olgandan keyin ma'lumot bor-da unda. Kimga nima jo'natishi bo'ladi. O'shani massiviy rasilka qilib jo'natadi uni. Ana o'sha orqali jo'natish bilan unaqa turib jinoyatlarimizni ko'p rivojlantiradi. Shohruxbek, marhamat, fikrlaringiz. Azizbek. Hozir havola deyapmiz. Bu nafaqat havola, bu balki dastur ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bu APK dastur bo'lib chiqdi, havola ko'rinishida ham chiqyapti. Unda masalan o'qituvchilar uchun xodimlar ro'yxati darhol ko'rib chiqing. Yoki bo'lmasa TBC bank, shu jamiki banklarimiz bo'lsa, hamma banklarimiz nomidan chiqyapti-da, yuborilyapti. Ko'pchiligimizda fuqarolarimizda hammasida krediti bor-da. U kelgandan keyin kelgan fuqaromiz qanaqa inson bo'lgan taqdirda baribir u qiziqib kiryapti-da o'shanga. U kirgandan keyin hozir siz so'rayapsiz, u havola qayerdan kelyapti, qanaqa bu paydo bo'lyapti, qanaqa yuborilyapti deb. Uni firibgarlar o'tirib o'sha bo'yicha ishlaydi. O'sha yasagan havolasi o'sha dasturiga unga komanda deyiladi, yana buyruq beriladi. Uni hammasini o'zining vazifasi bo'ladi. Kirganda telefoningizga hozir basic aytganlaridek, telefoningizda shaxsiy ma'lumotlaringiz, galereyadagi fotosurat videolaringizga, SMS-laringizga kun mobaynida
amalga oshirgan qo'ng'iroqlar tarixiga ular do'st bo'lib, shu imkonni olgandan keyin u o'sha firibgarga yuborishni boshlaydi u narsani. И shuning bilan birgalikda u Telegramga ikkinchi foydalanuvchi sifatida sizning Telegramingizga ulanib oladi. Ulanib olgandan keyin sizning Telegramdagi hamma jamiki kontaktlaringizga, tanishlaringizga sizning nomingizdan o'sha havola tarqalishni boshlaydi. Bu ikkinchi tomoni. Siz hozir qayerdan keldi deyapsiz, lekin u sizga begonadan kelmaydi. U o'zingizni tanishlaringizdan kelib tushadi o'sha havola. APK deymiz hali dastur. Bu virus dasturining bitta maqsadi o'sha sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz va pul mablag'laringizga egalik qilish. Siz u egallagandan keyin pul mablag'ingizni shaxsiy ma'lumotingizga egallagandan keyin avtomatik tarzda u komanda bo'yicha o'sha bot deymiz havola avtomatik tarzda kontaktlaringizdagi qolgan hamma tanishlaringizga yuborila boshlaydi. Muhtaram ishtirokchilar, yuqoridagi prezidentimiz farmonining 4-lava 30-chi bandida alohida bu ko'rsatib o'tilyapti. Shaxsga doir ma'lumotlarni ishonchli himoya qilish va ulardan noqonuniy foydalanishga yo'l qo'ymaslik vazifasi belgilanayapti-da. Albatta, har bir shaxsga doir ma'lumotni ishonchli himoya qilish bu konstitutsiyamizdan tortib butun qonun hujjatlarida bor. Bu shaxs daxlsizligi bilan bog'liq-da. Fuqaroning daxlsizligi bilan bog'liq masalada. Bu jarayonda qanday bir ishlar ketyapti? Buni qanday hayotga tatbiq etamiz masalan ishonchli himoya qilishni? Noqonuniy foydalanishga yo'l qo'ymasligimiz uchun nima choralar ko'rilyapti va fuqaroning zimmasida, xulmoza qilish idoralari zimmasida qanday bir mas'uliyat turibdi bu yo'nalishda? Bu bo'yicha. Juda ham o'rinli savol, ko'pchilikka qiziq bo'lgan savol. Bu shaxsiy ma'lumot deyapmiz. Har bir fuqaroning o'zining shaxsiy ma'lumoti bo'lgandan keyin bizda shunaqa holatlar o'rganish davomida shunaqa holatlar uchrayaptiki, fuqarolarimiz o'zlari o'zining shaxsiy ma'lumotlarini berib qo'yapti. Ya'ni bu qanaqa ko'rinishda kelib ariza bilan murojaat qilyapti-da, biz men hech qachon o'zimni shaxsiy ma'lumotimni bermaganman. Ey, mening qo'ng'iroq ham bo'lmagan, SMS ham mendan ketmagan, xabarnoma ham ketmagan deyapti. Kod bermagan bo'lsam, qanaqa mening ma'lumotlarim chiqib ketdi? Oddiy misol qilib oladigan bo'lsak, hozir ham zamon rivojlangan sayin, hozir hammamizda ijtimoiy tarmoqlarda akkauntlarimiz mavjud. Bu Telegram, masalan, Telegram Messenger, WhatsApp, undan tashqari Odnoklassniki, Twitter, Instagram, Facebook kabi ijtimoiy tarmoqlarda o'zini o'sha yashayotgan manzil, mahallalarigacha, farzandlari, ismi, familiyasi, shariflarigacha qo'yib qo'yibdi suratlarida. Misol uchun ma'lumotlardan tashqari suratlarda o'zini oilaviy rasmlarini qo'yib qo'yibdi. Bunda o'zini o'g'li, farzandi. Uni esa firibgarlar olyapti-da, bundan foydalanib shaxsiy ma'lumotlarini telefon qilyapti. Oddiy misol, men bankdanman. Sizga hozir shu klik ilovadan yoki payme ilovasidan foydalanasiz. Sizda cheklovlar o'rnatilgan. Bu cheklovlarni olib tashlashimiz uchun sizga hozir kod boradi. Siz kimsiz deb hozir savol beryapti. Bu firibgarlikka ishonyapti. Lekin u ma'lumotlarni o'rganib chiqqan yerda siz masalan palonchiyevsiz, mana shu joyda yashaysiz, mahallangiz mana shunaqa, shu yerda turasiz degandan keyin fuqarolarimiz unga ishonyapti. Mani ma'lumotlarimni hammasini to'ppa-to'g'ri aytyapti deb ishonib berib qo'yyapti. Muhtaram ishtirokchilar, masalani bir o'ylantiradigan jihati ham bu jinoyatni sodir etayotganlarni aksariyati shu mamlakatimizda yashayotgan fuqarolar, yurtdoshlarimiz. O'zlari berib qo'yyapti ma'lumotlarini. Bilmagan. Bu jinoyatni sodir etayotganlarda ba'zida mana shu aldab, masalan, firibgarlik qilib, mana shu ko'p odamlarni masalan, plastikidagi pullarni yechib olyapti, masalan, unga zarar yetkazyapti. Unga qarshi kurashish bo'yicha bizda qanday bir tizim ishlayapti masalan-da? Qonunchiligimizda jazo muqarrarligi ta'minlanyaptimi? Ularni izini topib, men har holda raqam bilan ketyapti, masalan, telefon orqali hujum qilyapti yoki Telegramda boshqa bo'lganda ham bu raqamli texnologiyalardan foydalanib jinoyat sodir etilyapti-da. Izi qoladi-ku masalan-da. Marhamat. Albatta, to'g'ri ta'kidladingiz. Hozirgi kunda aynan shu sohaga doir jinoyatchilikka qarshi kurash bo'yicha bu to'g'ridan-to'g'ri Ichki ishlar vazirligi yoki ichki ishlar organlari vakolat hisoblanadi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ bilan hamkorlikda amalga oshiriladi. Aynan hozirgi kunda bu turdagi jinoyatlarni qarshi kurash bo'yicha shu deylik qonunchilikka takomillashtirish bo'yicha xabarimiz bor. O'sha jinoyat qonunchiligimiz, ya'ni jinoyat kodeksida 21-bobda belgilangan axborot texnologiyasi foydalanib sodir etilgan jinoyatlar deb belgilangan, u turda o'sha yerda ko'rsatilgan barcha dispozitsiyada ko'rsatilgan harakatlar uchun qonunchilikda belgilangan. Shuningdek, hozirgi kunda shu deylik so'nggi o'zgartirishlarga ko'ra, ya'ni firibgarlik
belgilangan Jinoyat kodeksining 168 moddasi va 169 moddasi, ya'ni o'g'irlik deb nomlanuvchi jinoyat turida ham, ya'ni 3-chi qismiga va bu bandlarda ham o'sha internet jahon tarmog'i yoki axborot texnologiyalarini foydalanib degan jumlalar bilan to'ldirilgan bo'lib, aynan u yerda ham o'sha jazo muqarrarligi belgilangan. Endi hozirgi kunda aynan qanday raqamli izlar bilan bog'liq? Darhaqiqat bu raqamli izlar aynan shu sohada, ya'ni bu axborot texnologiyalarini foydalanib sodir etilgan jinoyat bo'lishi bilan birga aynan izlar ham raqamli izlar qolishi belgilangan. Aynan shu bo'yicha, ya'ni tezkor qidiruv faoliyati to'g'risidagi qonunchilikda belgilangan tartibda, ya'ni murojaat ko'rib chiqilib, o'sha belgilangan tartibda, ya'ni shu tadbirlarni amalga oshirish natijasida o'sha shaxs sodir etgan g'arazli harakatni yoki harakatni sodir etgan shaxslar aniqlanadi va o'sha dastlab tergov organlariga taqdim etilib, so'ng o'sha dastlab tergov harakatlari yakunida sud organlariga taqdim etilib, qonun jazo muqarrarligi va qonun ustuvorligi ta'minlanadi hozirgi kunda. Qancha mana shu yo'nalishda jinoyatlar sodir etilgan va qanchasiga jazo muqarrarligi ta'minlangan? Hozirgi kunda agar Toshkent shahrida misol qila oladigan bo'lsak, barcha murojaatlar qonunchilikda belgilangan tartibda fuqarolarimizning qonuniy huquqlari va erkinliklarini ta'minlab, ularning mol-mulk daxlsizligi ta'minlanib kelinmoqda hozirgi kunda. Qadar. Muhim masala mana shu kibr jinoyatlar bilan bog'liq masala, bu nafaqat mamlakatimizda, dunyoning muammosi, bosh og'riq muammosi bo'lib qoldi. Ochiqga bu Amerika deymizmi yoki Yevropa davlatimi, qaysi bir davlatda bo'lmasin, bu jinoyatlar sodir etilyapti. Bevosita mana ommaviy axborot vositalarida berayotgan ma'lumotlarda ko'ryapmiz-da, o'sha hakerlarni hujumga ro'para uchraganligi, qaysi bir davlat tuzilmasini masalan, shunga o'xshash juda ko'p bir holatlarga guvoh bo'layapmiz yoki internetdagi boshqa xil kibr jinoyatlarini, boshqa bir ko'rinishlarini ham ko'ryapmiz, guvoh bo'lyapmiz masalan-da. Himoyalanish asosiy masala. Albatta bizni xunmoza qilish idoralarimizdagi mana shu tuzilmalarni, mana markazlarimiz tashkil qilingani ham bejiz emas. Qonunchilikda takomillashtirish bilan bog'liq jarayonlar kechyapti. Jazo muqarrarligi ta'minlanayotganlik bevosita mana yuqorida aytib o'tganingizdek qonunlarimizda bor bu narsa, jinoyat kodeksimizda umuman jinoyat jazoni muqarrarligini ta'minlashga doir qonunchiligimizda bu narsalar aks etyapti. Men bermoqchi bo'lgan navbatdagi savol mana yuqoridagi farmonning 34-chi lavhasi 30-chi bandida aytilyapti. Boshqalarning shaxsga doir ma'lumotlarini noqonuniy to'plash va undan foydalanish, tovlamachilik, kibr zo'ravonlik kabi qilmishlar sodir etilishini oldini olish masalasi qo'yilyapti. Bu bejiz emas. Davlat rahbari tomonidan albatta juda ko'p bu yo'nalishda oldini qilinishi lozim bo'lgan ishlar ham bor-da. Ular nimalardan iborat? Bu yo'nalishda qanday bir ishlar qilinyapti, bajarilyapti hozirgi kunda? Marhamat. Yuqorida ta'kidlab o'tdik, shaxsiy ma'lumotlar bilan juda ko'p muammolarimiz bor. Shaxsiy ma'lumotlar oddigina himoya qilish, qanday tartibda himoya qilamiz yoki qanday foydalanamiz, bu bo'yicha ham o'zimizning bilimlarimizni yanada chuqurlashtirish kerak bu sohada. Aynan shaxsiy ma'lumotlar orqali g'arazli bo'lgan shaxslar kiberbullying holatlarini sodir qiladi, kiber zo'ravonlik holatlarini sodir qiladi. Sababi ularda shaxsiy doir kerakli nozik bo'lgan ma'lumotlar qo'lida bo'ladi va bu orqali o'zini jinoiy harakatlarni yoki bir g'arazli harakatlarni sodir etishga harakat qiladi. Aynan kiber zo'ravonlik haqida to'xtalaydigan bo'lsak, dunyo bo'ylab internet foydalanuvchilarining 33% aynan kiber zo'ravonlikni boshidan kechirgan. Aynan internetdan foydalanuvchi 60% yoshlarimiz kiberbullingga uchraganlik holatini mutaxassislarimiz ta'kidlagan. 40% internet foydalanuvchi yoshi katta foydalanuvchilar esa aynan kiberbullying qurboni bo'lganligi to'g'risida mutaxassislarimiz ma'lumot bergan. Shuning uchun aynan kiberbullying yoki shaxsga doir ma'lumotlarni himoya qilish dolzarb masala hisoblanadi. Bu yo'nalish bo'yicha ham o'zimizda qonunchilik normamizni tartibga solingan. Aynan kiber zo'ravonlik holatlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139 moddasi va 140 moddalarda shaxsni haqorat qilish, tuhmat qilish kabi normalar belgilangan va bu normalar orqali ushbu munosabatlar tartibga solinadi. Marhamat, bezovtaki mana shu fikringiz, mana shu hozir aytyapmiz, o'sha kibir jinoyatlari haqida mana shu tovlamachilik, shaxsga doir ma'lumotlarni to'plash, undan foydalanishda noqonuniy foydalanish bilan bog'liq o'sha firibgarlarni sodir etayotgan jinoyatlar, qilmishlar haqida so'z yuritayapmiz. Shu kecha kunduzda bu jinoyatlar yangi bir shakl shamoyilini ko'ryapmiz, guvoh bo'lyapmiz-da. Yangicha bir hujumni ko'rinishiga guvoh bo'lyapmiz hozir. Hattoki sun'iy intellektdan foydalanib, qaysi bir insonni qarindosh ko'rinishida ham namoyon bo'lyapti-da. Palon sum mablag' o'tkazib qo'ying, meni plastik raqamimga pul kerak bo'lib qoldi, yo boshqa bir ko'rinishda. Shu haqda bir batafsil ma'lumot beraylik, qanday bunga erishyapti ular? Aynan hozir sun'iy intellekt rivojlanib boryapti, sun'iy intellekt rivojlangan sari o'sha jinoyat turlari ham rivojlanmoqda. Buni sun'iy intellektni kim firibgarlar buni qurol sifatida ishlatishyapti, qurol sifatida. Mana 3 yil oldingi jinoyat bilan bu yilgi jinoyatni farqi juda ham katta. 3 yil oldin to'g'ridan to'g'ri ko'rishmasdan turib o'sha internet tarmog'i orqali aldagan bo'lsa, mana hozir bugunga kelib o'sha sun'iy intellektdan foydalanib
mana misol uchun trader, ya'ni birja katta xalqaro birjalarda pulini ko'paytirib beraman deb aldash jinoyat, firibgarlik jinoyati juda ham keng tarqaldi. Hamda jabrlanuvchilar soni ham ko'p. Hamda jabrlanuvchilarga keltirilgan moddiy zarar kattani tashkil qilmoqda hozirgi kunda. Mana eng taniqli treyderlar bormi, taniqli insonlar bormi? Ularni o'sha rasmidan video, ya'ni sun'iy intellekt yordamida video, ya'ni deepfake deymiz, deepfake anaqasidan xizmatdan foydalanib fuqarolarni ishonchga kirib aldab kelishmoqda. Ko'pchilikda savol bo'lishi mumkin. Nimaga mana o'zbek so'mida bank plastik kartalarga pul tashlab beryapmiz-ku, mana plastik karta deb O'zbekiston Respublikasi qolgandir shu pullar, nimaga qaytarish choralari ko'rilmayapti degan masala ham o'rtada qo'yilyapti. Mana o'sha ushbu treyderlik holati bo'yicha sodir qilayotgan firibgarlik jinoyatimizning 95% kriptoaktivlarga ayirboshlanib, respublika hududidan tashqari chiqib, ochib ketishyapti. Ya'ni biz ham aynan shu kriptoaktivlar masalasi bo'yicha ham qonunchilik normalariga o'zgartirish kiritganmiz. Ya'ni respublikadagi pullarni tashqariga chiqib ketishni oldini olish maqsadida 278 jinoyat kodeksiga 278.8-modda, ya'ni kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi qonunchilikni buzish, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 155.4-moddalariga qo'shimcha kiritildi. Ya'ni o'zi mana jinoyatni ko'rayotganimizda hamma pulni o'rtada kriptoaktivlar bilan shug'ullanayotgan fuqarolar orqali yordamda chiqib ketayotgan pullarimiz. Mana hozirgi kunda ushbu noqonuniy faoliyatlar bilan shug'ullanayotgan shaxslarga nisbatan qonunchilik normasi jazo chorasi ko'rilganligi sababli choralarni ko'rib, keltirilayotgan moddiy zararni qoplash choralarini ko'ryapmiz. Mana hozirgi kunda turli xil bir mana ijtimoiy tarmoqlarga e'tibor qiladigan bo'lsak, ko'rinishlar har xil bo'lyapti. O'sha firibgarlarni da kimdir o'quv kursi ochib olgan, 2 oyda masalan qaysi bir xorij tilini o'rgatib qo'yaman deydi, yoki psixologik yordam ko'rsatib qo'yaman, ko'rsataman deydi, yoki bu boshqa bir ko'rinishlarga guvoh bo'lyapmiz. Ular bir nazorati ta'minlanadimi masalan shu ijtimoiy tarmoqda mana shuni jinoyatni sodir etishga harakat qilayotgan firibgarlar masalan harakatlari, bu nazorati bormi bu yo'nalishda? Bu har doim bizda mana yangi tizim, ya'ni ichki ishlar bosh boshqarmasida, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yangi tizim, ya'ni axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tashkil etilgan. Ushbu boshqarmada monitoring guruhi mavjud. O'sha monitoring guruhi har bir internet tarmog'i orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan, ya'ni oldindan o'sha qanaqa jinoyat sodir qilinishi mumkin, ya'ni prognozini qilib, ushbu jinoyatdan oldini olish bo'yicha choralarni ko'ramiz biz. Agarda o'sha qisqa muddatda pulini ko'paytirib beraman, mana 30%, 40% rosa ko'p eshitamiz. Masalan, uchun 1 million so'mingni 3 kunda men 5 million qilib beraman deb mana shu holatlarni kuzatamiz. Ushbu holatlar bo'lsa, biz tezkor ta'sirchan choralarni ko'rib, o'sha fuqaro bilan fuqarolar jabr ko'rmasdan oldin o'sha firibgar bilan biz profilaktik suhbat o'tkazib, agar jabrlanganlar bo'lsa, uni javobgarlik masalasini ko'ramiz. Bu tizim yo'lga qo'yilgan. Milliy kontentda ko'ryapmiz, har xil o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj nogiron fuqaroni yoki qaysi bir go'dakni masalan, murakkab o'sha operatsiya qilish kerak, uning uchun mablag' kerakda, hattoki plastik raqamini ham berib qo'yadida. Ba'zilar aytadi, bu firibgarlik jinoyatini sodir etyapti, shuni ham vosita qilib foydalanayotgani haqida bir ma'lumotlar bor-da. Buni qanday bir nazorat qilinadi? Bu o'rganiladimi mana shunaqangi bir ma'lumotlar joylashtirish masalan yordam bilan bog'liq masalada? Marhamat. Siz to'g'ri aytyapsiz. Hozirgi kunda shu o'zimizdan chetlashmagan, chetga chiqmagan holda oladigan, misol qilib oladigan bo'lsak, hozir betob yotibdi. Hindistonga olib borib operatsiya qilishimiz uchun bir palon bir miqdorda pul kerak bo'lyapti, yordam qilinglar deb plastik kartasini ko'rsatib pul so'ragan holatlar juda ham ko'p uchrayapti. Bunda asosan shu Instagram, Facebook va Telegramga yo'naltiriladi. Bu havola orqali shu Telegram akkauntlarga yo'naltiryapti. Unda faqat ko'rishimiz mumkin o'sha operatsiyaga muhtoj o'sha kishini bolakay bo'lishi mumkin, qizcha bo'lishi mumkin. Asosan bunda shu insonlarni rahmini keltirish, ishonchini qozonish maqsadida asosan ular shu bir haqiqatdan ham shu pulga muhtoj bo'lgan bemor qizchani olib qo'yibdi-da firibgarlar. O'shanga yordam qilinglar, imkon qadar 10 mingga yordam qilinglar deb plastikini qo'yib qo'yibdi. Bunda fuqarolarimiz ehson sifatida pulini berishyapti, o'tkazib berishyapti, lekin fuqarolarimizdan shuni so'rardikki, yana shunaqa holatlar bor, buni qanaqa biz ajratib olishimiz mumkin degan savol tug'iladi-da. U pulini beryapti, rozi bo'lib o'tkazib beryapti, shu narsani shifo topsin, shu o'sha narsadan xolis bo'lsin degan maqsadda. Lekin unda firibgarlar o'zining maqsadini amalga oshirish uchun o'zlarini shu g'arazli maqsadlarda foydalanyapti. Bunda farqlash uchun misol uchun oddiy misol qilib aytishimiz mumkin, shunaqa holatlar uchrayaptiki, o'sha haqiqatdan ham yordamga muhtoj, pulga muhtoj bo'lgan fuqarolarimiz yoniga borib o'sha videolarga olib qo'yib plastigini ayttiryaptida, plastik raqamini aytib, mana shunga imkonlaringiz bo'lsa yordam beringlar,
unga biz tavsiya berardik. O'shanaqa holatlarda ko'rgandan keyin pul mablag'larini o'tkazib berishlarini biz tavsiya qilgan bo'lardik. Unda o'zlari o'sha jabrlanuvchi emas, endi betob yotgan kishini o'zlari aytyapti. Menga yordam beringlar, hurmatli fuqarolar. Menda shunaqa holatim bo'lgan, men shuni o'zi til bilan aytyapti shu narsani. Men sizga yordam beradigan bizda o'zimizda o'sha fuqarolarimiz borib, o'sha bemor betob yotgan fuqarolarimiz bilan birgalikda shu videoni olib joylashyapti. Ma'lumotni haqiqiy yoki soxtaligini aniqlash mumkin. Aniqlash mumkin o'sha yordamda. Unda Telegramda qo'yib rasmi bilan videoni qo'yib qo'ygandan keyin unga uncha ishonchli deb bo'lmaydi. Prezidentimizni yuqorida tilga olgan farmonini 4-30-bandida alohida aytib o'tilyapti. Raqamli immunitetni shakllantirish masalasi o'sha taqiqlangan kontentlarga qarshi. Bu bo'yicha nima choralar ko'rilyapti? Qanday qilib raqamli immunitetni shakllantiramiz fuqarolarda? Qanday shakllantiriladi? Hozirgi kunda barchamizga ma'lum, o'sha deylik, kundalik hayot tarzimizning ajralmas qismiga aylangan bu turli shu deylik ommaviy axborot vositalari, bu o'sha radio, gazeta va jurnallar, shuningdek, mana hozir rivojlanayotgan shu turli ijtimoiy tarmoqlar orqali turli xil kanallar, guruhlar, shuningdek, boshqa shu zamonaviy bir axborot yetkazuvchi vositalar orqali hozirgi kunda shu Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, axborot texnologiya sohasi jinoyatga qarshi kurash boshqarmasi malakali mutaxassislar tomonidan shu deylik barcha aholiga yetkazish maqsadida aynan shu hozirgi bugungi kun tartibidagi masala bo'lgan, aynan shu kiber gigiyenasini shakllantirish va raqamli savodxonligini oshirish bo'yicha ularning shu turli xil shu qatlamlar, turli aholi qatlami uchun u bo'lishi mumkin, yoshlar uchun u bo'lishi mumkin, o'rta yoshdagi aholi qatlami va ko'proq o'sha deylik yosh kattaroq aholi qatlami va turli sohalar xususida, ya'ni turli sohalar xususiyatlari har xil, shularga moslab o'ziga kontentlar, video roliklar yaratish orqali qisqa yetkazuvchanlik ko'p ma'no bo'luvchi turli kontentlar, video va audio kontentlar yetkazish orqali aholini tezroq shu sohadagi bilimlarini oshirish maqsadida hozir ishlar chora-tadbir davom etib, faol davom etib kelinmoqda hozirgi kunda. Marhamat. Qo'shimcha edik, shu raqamli immunitetni shakllantirish. Vaqtimiz yakunlanyapti, qisqaroq. Fuqarolarimizda shu raqamli immunitetni shakllantirish maqsadida hozirgi o'tkazayotgan shu kiber madaniyatni yuksaltirish oyligida unda shu yoshlarimiz masalan bog'chaga boradigan kichkina farzandlarimizdan tortib yosh ulug' insonlarimizgacha bo'lgan qamrab olyapti tadbirimiz. Ya'ni muhtaram ishtirokchilar, mavzu juda ham dolzarb. Juda ko'p fikrlar aytish mumkin bu haqda. To'g'risi biz bu yo'nalishda o'sha ommaviy axborot vositalarida berilayotgan targ'ibotlarda ham ko'ryapmiz mavzuni dolzarbligini. Eng avvalambor mana aytadigan xulosaviy fikrlar, fuqarolar ogoh bo'lish kerak. Kiber madaniyatni yuksaltirish kerak. Kiber gigiyena haqida bizga so'z aytmayapmiz. O'sha raqamli immunitetni shakllantirish kerak har bir fuqaro o'zini ehtiyot qilish kerak. Huquqni muhofaza qilish idoralar tomonidan tegishli choralar ko'rilyapti. Mana yuqorida alohida bu haqda ta'kidlab o'tildi. Qonunchilikda bor, jazo muqarrarlik ta'minlanadi bu yo'nalishda sodir etilayotgan jinoyatlar bo'yicha. Lekin aksariyat holatda yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek 95% holatda fuqarolar bilmagan holatda mana shu kiber jinoyatchilarning tuzog'iga ilinayapti va jabrlanib qolayapti. Biz aytadigan gapimiz albatta mana shu ogoh bo'lish kerak, o'zini avaylash kerak, o'zini ehtiyot qilish kerak. Hammaning qo'lida o'sha planshet, gadjet, to'g'ri foydalanish kerak. Internet tarmog'idan to'g'ri foydalanish kerak, eng muhimi. Biz navbatdagi dasturlarimizda ushbu mavzudagi tahliliy ko'rsatuvlarimizni efir uzatishni davom ettiramiz. Bildirilgan fikrlar uchun sizlarga tashakkur. Muhtaram teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanal o'z dasturlarini davom ettiradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga.